assalomu alaykum qadrli muxlislar insonlar azaldan eng yaxshi eng tez va eng baland eng kuchli bo'lishga intilib kelganlar biz sport turlari aqliy qobiliyat bo'yicha va eng antiqa narsalarni kolleksiya qilish bo'yicha bir birimiz bilan bellashamiz eng chidamli va iqtidorlilar har yili ginnes rekordlari kitobidan o'rin egallaydi bu faxr va iftixor tuyg'usidir mazkur afsonaviy kitobda turli tadbirlar va yutuqlar tatirovkalarning sonidan boshlab soqollarning uzunligigacha ekstremal holatlarda o'tkazilgan soatlaru o'qish tezligigacha bo'lganlar qayd etib boriladi e'tiboringizga ulardan eng munosiblarini taqdim etamiz balki kelajakda siz ham ulardan biriga aylanarsiz birinchi dunyoning barcha davlatlarini kezgan birinchi ayol kassandra de pekol dunyoning ikki rekordiga ega yigirma yetti yoshli sayohatchi xayriya fondlaridan olgan pullari orqali chiqqan sayohatini yaqindagina tamomladi kassandra o'z sarguzashtlari mobaynida bir yuz to'qson uchta mamlakatda va yana tortishuvli holatlar bilan uchta hududda kosova palestina tayvanda bo'ldi bundan tashqari uning ekspeditsiyasi o'n sakkiz oy va yigirma olti kun davom etdi bu esa uni dunyoning barcha davlatlarida bo'lgan eng tez sayohatchisi bo'lishini ta'minladi ikkinchi dunyo bo'yicha eng ko'p universitet ta'limi diplomiga ega bo'lgan erkak uning siri nimada bilasizmi u har kuni kechasi soat uchu nol nolda turadi va o'qiydi bu keksa italiyalikni bemalol juda yaxshi o'qigan desak mubolag'a bo'lmaydi usiyano bayetti yetmish yoshda nafaqaxor rim yaqinida istiqomat qiladi universitetning bakalavr va magistratura darajasini bitirganligi haqida o'n beshta diplomga ega usiyano birinchi bor 2002 yilda o'zining 8 diplomini qo'lga kiritganida ginneslar rekordlari kitobiga kirgan edi hozirgi kunda uning kabinetida falsafa huquq sotsiologiya adabiyot kriminologiya, harbiy strategiya motor ko'nikmalari jismoniy tarbiya va boshqa ko'plab sohalar bo'yicha olgan diplomlari osilib turadi bundan tashqari u oziq ovqat sohasi bo'yicha ham o'zining 16 oltinchi diplomini olishni rejalashtirilgan. uchinchi dunyo bo'yicha kim hammadan ko'p chet tillarini egallagan poliglot bu 6 tilda bemalol gaplasha oladigan odam giper esa 12 va undan ortiq tilda so'zlasha oladi lekin Guinness rekordlar kitobiga kirish uchun nechta tilni bilish kerak ginnes rekordlari kitobi ellik sakkizta tilni biladigan livanlik ziyad fazaxni aynan shu unvon bilan taqdirladi lekin uni taklif qilishgan bir teleshou paytida u bilaman deb aytgan chet tillarida ham berilgan oddiy savollarga ham javob bera olmaydi yana bir shu unvonning nomzodlaridan biri germaniyalik emil krebs bir ming to'qqiz yuz o'ttizinchi yilda vafot etgan uni oltmish beshta chet tilini bilishi va yana bir yuz yigirmatasini o'rganayotgani aytilgan emil bundan tashqari qirqta chet tilida meni orqamdan o'ping degan gapni ayta olishini maqtanib yurgan siyosatchi uchun juda muhim qobiliyatdir to'rtinchi iq darajasi eng baland qiz iq test inson ongi darajasini aniqlashning eng to'g'ri yo'li lekin mazkur sinovda yuqori ball olish juda qiyin ikki ming o'n oltinchi yilda buyuk britaniyalik o'n bir yoshli o'quvchi qiz kashmiya vahiy bu testni ajoyib natijalar bilan bir yuz oltmish ikki ball bilan topshirdi bundan xulosa qilish mumkinki bu qizcha albert enshteyn va steven hokin kabi buyuk olimlardek juda aqlli qizchadan insoniyat uchun buyuk va foydali bo'lgan ochilishlarni kutib qolamiz beshinchi ginnes rekordlarining maksimal soni mazkur rasmda ashrita furman fitbolda muvozanatni saqlab turish bo'yicha ikki soat o'n olti daqiqa va ikki soniya natija bilan rekord qozonmoqda bu natija ikki ming uchinchi yil yigirma ikkinchi iyul kuni afsonaviy stounhenj xarobalari oldida o'rnatildi urman nyu yorkda yashaydi u spiritualizm ta'limoti ya'ni oxiratga e'tiqod va o'limdan keyin odamlarning ruhlar bilan gaplashishiga ishonishning izdoshidir bundan tashqari u dunyoning eng katta sonli rekordlarini qo'lga kiritgan rekordchi ham hisoblanadi bir gapning o'zida shuncha rekord so'zi nima ham deymiz fakt bu fakt u o'zining birinchi unvonini bir ming to'qqiz yuz yetmish to'qqizinchi yilda yigirma yetti ming marta boshining tepasidan qarsak cholgan holda sakrab olgan shundan beri u dunyo bo'ylab sayohat qiladi va ginnes rekordlari kitobidan yana deyarli ikki yuzta sertifikatni qo'lga kiritadi bundan tashqari u efel minorasida o'tirib turish soni bo'yicha eng maksimal son amerika inqilobiy pol revere mashhur ot poygasi yo'lidan eng ko'p dumalab o'tish va buyuk xitoy devori ustida kengiru atamali to'p ustida bir mil ya'ni bir butun olti kilometr eng yuqori tezlikda sakrab o'tish rekordlarini kiritgan oltinchi dunyodagi eng tez o'quvchi inson tez o'qish bu ko'p insonlar o'rganadigan lekin yuqori natijaga erishish kamdan kam uchraydigan bilimdir kim pak bu borada juda qiziqarli misol u jiddiy jismoniy nogiron va və bir vaqtning o'zida ajoyib qobiliyat egasidir uni kitoblarni juda tez o'qigani uchun ba'zida mega olim deb atashadi lekin eng asosiysi u qachonlardir o'qigan narsasining deyarli barchasini eslab qola oladi bir kuni kim ikki ko'zi bilan ikki parallel sahifani bir vaqtning o'zida o'qib namoyish qildi shundan keyin bu o'qish tekshirilgan o'qilgan matnning to'qson sakkiz foizini tushunib yetgan kim terisi qadoqsiz miyasining ikki yarim sharini birlashtirib turuvchi pleksus nerv tolalarsiz tug'ilgan haligacha hech kim og'ir kasallik bilan og'rigan mega olimning ko'nikmalarini tushuntirib bera olmaydi yettinchi dunyo bo'ylab yolg'iz o'zi suzib chiqqan birinchi odam joshua slokom kemachi sifatida qiyin hayot kechirgan lekin bu holat u nafaqaga chiqib o'zining buyuk sayohatini qilmaguniga qadar davom etgan bir ming sakkiz yuz to'qson beshinchi yil yigirma to'rtinchi aprel kuni ellik bir yoshli slokom o'zining dunyo bo'ylab sayohatini boshlaydi u o'sha davrlarda jahon okeanlarida orientatsiya qilish uchun ishlatiladigan xronometrdan foydalanmagan uning o'rniga navigatsion hisoblarga qarab ish qilgan dengizchi bir ming sakkiz yuz to'qson sakkizinchi yil yigirma sakkizinchi iyunda yetmish to'rt ming kilometr masofani suzib yo'lidagi qaroqchilar va o'ta xavfli to'lqinlarga qaramay uyiga qaytib kelgan keyinroq u dunyo bo'ylab yolg'iz suzish nomli kitobini yozadi bu kitobda qo'rqmas dengizchining ajoyib taassurotlari haqida yozilgan eng achinarlisi jo'shuva dengizda qariganda ham suzishni o'rganmagani uchun halok bo'ladi sakkizinchi everestni zabt etgan dunyoning eng yosh rekordchisi jordan romero dangasa o'smirlardan emas ikki ming o'ninchi yilda u ginnes rekordlari kitobiga kirishga muvaffaq bo'ldi romero o'n uch yoshida dunyoning eng baland cho'qqisi everest tog'ini zabt etdi u o'zining yetti cho'qqi orzusini ro'yobga chiqarish uchun jamalungma tog'iga chiqadi uning rejasi dunyoning eng baland cho'qqilarini zabt etishdan iborat edi yosh yigit o'zining oxirgi maqsadini 2011 yilning dekabr oyida antarktidadagi vinson cho'qqisini zabt etishi bilan yakunladi shuning uchun ham jordan 15 yoshida dunyoning eng baland 7 cho'qqisini zabt etgan eng yosh rekordchi sifatida tan olindi bu ishni u 5 oy va 12 kunda amalga oshirgan 9. yer yuzidagi birinchi yolg'iz parvoz Wiley post 1930 yillarning eng mashhur uchuvchilaridan bo'lgan u bir necha rekordlar sohibidir uning eng katta yutuqlaridan biri dunyo bo'ylab yetti kun o'n sakkiz soat qirq to'qqiz daqiqadagi parvozidir u butun bu masofani vinni pey nomli monoplanda avtoboshqaruvchi va kompas orqali bosib o'tgan u texnik muammolarga qaramasdan post o'zining oldingi xuddi shunday rekordidan ham o'n soatga o'zib ketdi baxtga qarshi afsonaviy uchuvchi mashhur amerikalik komik artist vill rojers bilan bir ming to'qqiz yuz o'ttiz beshinchi yilda aviahalokat tufayli halok bo'ladi o'ninchi dunyodagi eng qari inson ginnes rekordlari kitobi dunyoning eng keksa insoni unvonini tug'ilganlik va o'lganlik sanalari aniqlashtirilgan fransiyalik janna luis kalmanga topshirdi kalman xonim bir ming to'qqiz yuz to'qson yettinchi yilda bir yuz yigirma ikki yosh besh oy va o'n to'rt kunligida vafot etadi dunyoda eng uzoq yashash ajoyib bir muvaffaqiyatdir tasavvur qilib ko'ring bu ayol bir ming sakkiz yuz yetmish beshinchi yilda tug'ilgan va zamonaviy tarixdagi muhim voqealarni hamda o'n to'qqizinchi asr oxiri va deyarli butun yigirmanchi asrdagi mashhur siyosatchilarni yashab o'tgan u bu bundan tashqari o'z yaqinlari va tug'ilganlaridan ham ko'p yashagan bu ayolning genetikasi va hayot tarzi olimlar uchun qarilik va uzoq umr ko'rish borasida o'rganish manbai bo'lib qolyapti lekin shu narsa aniqki janna toza havoda sayr qilishni xush ko'rgan va bir vaqtning o'zida bir nechta sport turi bilan shug'ullangan agar video sizga yoqqan bo'lsa albatta layk bosishni unutmang